Baxtiyor xotining homiladormi? Aha. Endi uchta bolang to'rtta bo'ladimi? Qachon salla uyg'oq payting biz uxlab qoldik. Xotin, xotin, ichkariga kir. Ha? Ichkariga kir. Tez tez, tez tez. Sekin sekin, Malikam, sekin sekin. Iya, Baxtiyor. Ha, kelin tuya go'shti yegan ekan. Nechinchigacha bergan? Ha, bizaga 47-maygacha bergan. Oxirgi sinov. Sekin sekin. Nima yeging keladi, Malikajon? Ya bu qo'shni nima qilsa shuni qiladi. Bir kunda qanday 6 oylik homilador bo'lishi mumkin? Ya qorniga botoks qildirdimikan? Oh, Cobalt baribir legendada. Iya, Baxtiyor, Cobaltmi? Ha, qo'shni. Ish qilib minilga oldingmi? Yo'q, salon oldim. Ya kreditga oldingmi? Yo'q, naqdga oldim. Ya qanday? Ish qilib Gentrani sotdim-de. Ha, yo'q, Gentra ham turibdi. Xotin, Li9ni kalitini olib chiq. Sotib Cobalt olamiz. Onalarini ko'rsin, odamlar ichiga jin kirsa, jinni ichiga bizni qo'shni kirib olgan u. Bolam yaxshi o'qib kelgin, olim bo'lgan. Ha, Baxtiyor, Rossiya jo'natyapsanmi o'g'lingni? Ya jinnimiz qo'shni, o'g'lim iqtisodiyot va pedagogika universitetiga o'qishga kirdi. Qayerga kirdi? 34 ta bakalavr, 5 ta magistratura mutaxassisliklari bor. Yana nimalari bor? 2500 kishilik yotoqxona, 500 kishilik oshxona. 900 kishilik активный zali ham bor. Yaxshi o'qiganlarga rektor stipendiyasi, stajchilar stipendiyasi, undan tashqari 34 ta xorijiy oliygohlar bilan talabalar almashinuvi shartnomasi ham bor. O'g'lim, narsalaringni yig'ishtir, o'qishga kirasan. E, dada o'zi Londonda o'qiyman-ku. Gami ya, oyog'ingni tayda shunday sharoit turganda, shimildirig' bormi Londonda o'qib? Qashqadaryoda o'qiysan. Agar ana shu qo'shnini bolasidan qolsang, uylantirmay azoblayman, bolam. Xotin, ketmoni uchyapti. Ya, nimaga qo'shnini ketmoni uchar ekan, maniki uchmas ekan? Holi ko'rasan. Dadasi balki kerak emasdir. Ey, sen aralashma. Mani qo'shnidan nima kamim bu? Ketmonim shunday uchsin, men uchaman. Hop! E, qo'yim bittada to'rtta tug'anni omadim keldi, ketmon uchyapti desam, qo'shni ketmon bilan o'zim tomdan tashlayverdimi? Shunaqa kuykana qo'shnilardan zada bo'lganlar bitta layk bosib qo'yamiz.